Kuni kecha Ilexkada tuman 19-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida sportning yengil atletika turi bo'yicha musobaqa bo'lib o'tdi. Musobaqada 200 nafar o'quvchi ishtirok qildi. Ular orasidan eng epchil va iqtidorli o'quvchilar saralab olindi. Musobaqa davomida o'tkazilgan shartlarda 2004-chi, 2006-chi va 2007-chi, 2008-chi hamda 2009-chi, 2012-chi yillarda tug'ilgan sportchi yoshlar, o'smirlar va qizlar 60 metrga yugurish bilan birga 1000 metrga yugurish va yugurib kelib uzunlikka sakrash musobaqalarida o'zlarining epchilligini namoyon qilib faol ishtirok qilishdi. Ushbu musobaqani o'tkazishdan ko'zlangan maqsad yoshlarni sportga bo'lgan qiziqishini oshirish va bu orqali ularning salomatligini asrashdir. Musobaqa davomida o'tkazilgan shartlarda 19-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabining sportchi yoshlari juda faollik ko'rsatishdi. Shu jumladan yana 37, 20, 22, 19, 51 va 16-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabi o'quvchilari ham o'zlarining epchilligini ko'rsata olishdi. Albatta, sport bilan shug'ullangan shaxs har tomonlama sog'lom bo'ladi. Mana shunday sport musobaqalarida esa sportchi yoshlar g'oliblik uchun astoydil kuch sinashsagina g'olib bo'la oladi. Bunga bugungi musobaqa yaqqol namuna bo'la oldi. Murabbiylar va hakamlar hay'ati tomonidan kuzatilib to'g'ri baholangan sportchilar g'olib deb topildi. Musobaqada 1-chi, 2-chi, 3-chi o'rinni egallagan barcha o'g'il-qizlarga oltin, kumush va bronza medallari tantanali tarzda topshirildi. Faxrli o'rinlarni egallagan yoshlarni munosib taqdirlash, albatta ularning kelajakda ushbu yengil atletika sport turi bilan yanada ko'proq shug'ullanib, yurt sharafini turli xil jahon chempionatlarida himoya qilishga undaydi. Xuddi hozirda ham turli xil sport musobaqalarida faxrli o'rinlarni egallab kelayotgan boshqa sportchi yoshlarimiz kabi. Men osu sportpen 5-chi sinfimdan beri qatnasaman. 3 yil davomida ko'pdagi yetistiklarga yetdim. Я осындай шарайт жаратып беріп атыр. Президентімізге рахмет. Менің тренерлерім Бекішев Сергей және Үмбетов Азамат. Олардың арқасында көптеген жетістіктерге жеттім. Бүгінгі болып өткен жарыста мен бірінші орынды алдым. Бұдан кейін де Өзбекстан чемпионаттарына қатынасып, көптеген орындар алуға қарекет етемін. Менің негізгі мақсатым чемпионатта, олимпиада чемпионы болу. Мен сол ниетіме жету үшін қарекет етемін. Осы жылы 28 сентябрьде Нөкіс қаласында болып өткен жарысында жүлделі бірінші орынды алып келдім. Болашақта бұдан да үлкен жетістіктерге жетісуіме әрекет етемін. Маған Бекешов Серік, Үмбетов Азамат ағаға алғысым шексіз. Сонымен бірге маған аянбай мүмкіндігін берген ата-анама алғыс айтамын. Har bir sportchining orzusi yurt bayrog'ini jahon arenalarida baland cho'qqilarga ko'tarish bo'lsa kerak. Ana shunday maqsadlar sari bel bog'lagan barcha sportchilarga biz ham kuch-quvvatlar tilab qolamiz.